Lukman Hakim'den soruşken ekan, adabını nimeden urgen dizisi bir adaptan degen. Kimden urgen dizisi bir adaptan? Yokmagan narsani qilmadim. Birovni ikkinchi odamga qilayotgan muomalasida yoki menga qilingan muomalasida yoqmagan narsani birovga ham qilmadim, shu bilan odobli bo'ldim deydi. Odob bilan xulqni farqi shuki, xulq insonning ruhiy, qalbiy sifati bo'ladi. Xalq fatha bilan tashqi ko'rinishingizdagi mutlaq ilmi tanangizni yaratilishi xalq. Ammo ruhiyatingizdagi shakl xulq bo'ladi. U zohirda aks etsa, yaxshisi aks etsa odob bo'ladi. Yomoni aks etsa beodoblik bo'ladi. Biz axloqsiz deymiz-a, masalan, bir odam mutakabbir bo'lsa, kibrlangan, o'zini katta oladigan bo'lsa, bu axloqsiz odam ekan deymiz. Albuki yomon axloq bor. Kibr axloq, kibr xulq, yomon xulq faqat. Lekin yomon bo'lgani uchun biz uni yo'qdek qaraymizda axloqsiz deymiz. U axloqi bor uni, yomon axloq. Biz uni axloqsiz deymiz. Xuddi shuningdek, odob yo'qolsa, ya'ni yomoniga aylansa, aksiga beodob deymiz, odobsiz deymiz. Kishini botiniy sifati va shakli xulq deyiladi. O'sha narsa tashqarida aks etishi, inkiyosi odob deyiladi, yaxshiladi. Yomonlar beodobli deyiladi. Masalan, men insonlarni hurmat qilaman, masalan, har qanday insonni inson sifatida hurmat qilaman. Yoki men Odilxonni hurmat qilaman. Bu kishi kelsa, turib o'rnimdan ko'rishib, joyimga o'tkazib, yonimga o'tkazib, yaxshi mustaqsir sizmisiz deb yaxshi muomala qilaman. Ichimdagi insonga bo'lgan ehtiromim yoki bu kishi ahli ilmga bo'lgan mening ehtiromim bu axloqdan. U axloq. Xulq, go'zal xulq. Endi shuni nima bilan aks ettiryapman? O'rnimdan turish bilan, qo'limni cho'zish bilan, ikki qo'limni cho'zish bilan, qo'limni ko'ksimga qo'yish bilan, boshimni qimirlatish bilan aks ettiryapman. Bu odob. Endi ichimda shu hurmat bor. Lekin madaniyatim shakllanmagan, farosatim kamroq. Hurmat qilaman odamlarni, lekin kelsa mana shunda o'tiribman, kekay. Behurmat qilmayman, men sevmaydigan pelim yo'q. Men sizga hurmat qilaman, lekin izhor qilishni bilmayman. Men axloqim bor. Bu odamdan o'zimni ustun bilmayman. Mutavoziman. Lekin soddaligimdan, masalan, bir dalada o'sgan odamman. Madaniyatni uncha o'rganmaganman. Yoki baqirib gapiraman, "Odilxon, ba ba ba" deb gapiraman, baqirib. Yoki o'zimdan katta odamga ham gapiraman, baqirib. Odobsizman, ammo axloqim yaxshi. İçimde bundan o'zimni ustun olayotganim yo'q. Ammo aksincha Odilxonni bir pulga olmayman. Men zo'rman deyman, men hech kim emas bu deyman. Lekin madaniyatim zo'r, odobim zo'r. Kelgan paytida undan tutib ko'rishib, qo'limga ko'ksimga qo'yib, ta'sir yaxshi bilan tuzib bo'lar. Qo'yib ko'rish qo'yaman. Derkarnegi. Tabassum bilan qarshi olgin, ismini to'liq tilga olgin deydi-yu Derkarnegi. Odilxon qordomla deb chiroyli tilga olaman. Lekin baqayotganda odil ko'rdinglarmi deyman. İçimde uni bir pulga olmayman. Men axloqsiz odobliman. Odobim bor, madaniyatim bor, lekin axloqsizman aslida. U bir chiqib qoladi. Axloqsiz emas, internetda o'tirganlar hadisa so'kinib, hadisa haqorat qilib, hadisa u ilmsiz, bu johil, u bid'atchi, u bunda deb o'tirganlar bor-ku. Hammasi axloqi buzuq odamlar. Gaplashingda odobli bo'lish ular ko'p. Siz bilan internetda so'kishgan odam chaqirsangiz, "Aka, yaxshimi, suymiz" deb ko'rsatasiz buni. U axloqi buzuq odamlar ular. Lekin odob madaniyati bor. Odobi bor, ko'rinishda shu qo'lni ko'ksiga qo'yib, kallasini qimirlatib beradi sizga. Mut filmda aytadi, qo'qsa hurmat qilar deydi. Mana shu axloq bilan odobni farqi shu, odob aks etishi yaxshi axloqni. Odobsizlik yomon axloqni aks etishi. Axloq qalbiy, ruhiy sifat, odob uning zohirda aks etishi, izhor bo'lishi.